bismillah vassalatu vassalam ala rasulillah va ba'd. Odamni rasmi va jonivorlarni rasmi chizilgan kiyimlarni kiyishlik joiz emas. Bu mumkin emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam surat chizuvchilarni la'natlaganlar. Va surat bor va it bor uyga farishta kirmaydi deganlar. Maloikalar, ya'ni bu rahmat farishtalari. Maloikalardan maqsad rahmat farishtalari kirmaydi bu uyga. Bu degani malakul maut farishtasi ham kirmaydi yoki insonning ikkita yelkasidagi farishta ham kirmaydi degani emas bu, mutlaq emas bu. Ya'ni u uydan xayr baraka bo'lmaydi degani. Farishtasi yo'q uy deydiku o'zimizda ham aliga farishtasi yo'q uy degani. Ya'ni surati bor uyga, iti bor uyga farishta kirmaydi. Demak, inson o'zining ustiga surat yopishgan narsani, hatto ba'zi bir yigitlarni ko'rasiz, katta qiz bolaning surati chizilgan yoki bir futbolchini surati bor kiyim kiyib yuradi. Namozda turadi safda. Namozda turganda shu oldi tarafingizda turib qolsa, katta surat shunday odamni qarshisida qarab turganini ko'rasiz. Ya'ni bu shariatga xilof narsa bu. Ya'ni suratni ulug'lashga kiradi. Suratni ulug'lab devorga osishlik yoki kiyimlarga kiyib yurishlik ham xuddi shunga kiradi. Ammo uni suratni xorlash ma'nosida, masalan, oyoq tagida bo'lsa, u kirmaydi bunga. Ya'ni suratdan maqsad ulug'langan surat nazarda tutilgan. Ya'ni oyoqda tagida bo'lsa yoki surat qir qilib, masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyga kirma Oysha onamizga bir parda berilganda, shu pardada suratlar bor ekan. Shu pardani to'sib qo'yganlarda Rasululloh kirmadilar, shu parda surati bor ekan deb. Keyin Oysha onamiz uni qirqib, undan oyoqda takka tashlaydigan bir to'shaklar tikkanlar. Demak, u suratlar qirqilgan. Ibn Hajar aytadilarki, u suratni shakli buzilib ketgan qirqqandan keyin. Suratligi ham qolmagan deganlar. Shunda ulamolar aytishadiki, agar xorlangan surat bo'layotgan bo'lsa, bu nahiyga kirmaydi. Xorlangan surat bo'layotgan bo'lsa. Yosh bolalarga beriladigan o'yinchoqlar agar surat shaklida mana bu hozirgi mana qo'g'irchoqlar yoki boshqalar, ba'zi ulamolar o'shani ham bo'lmaydi deyishgan. Ma'sur ulamolardan ba'zilari o'sha shuni bo'lmaydi deyishgan, ba'zilar bo'lsa buni xorlaydigan bo'lgandan keyin yosh bolaning qo'liga ber degani u tamom degani u. Shuning uchun ham mushafda yosh bolaning qo'liga tutqizib qo'ymaydi degani. U nimani qo'liga bersangiz, bir narsa xorlamoqchi bo'lsangiz yosh bolaga bering. Bilasiz nima qilishini. O'sha uchun yosh bolalarni qo'ldagi narsa ulug'langan narsa bo'lmaydi, bunda ish yengilroq, ammo kiyimlarda bo'layotgan bo'lsa bu ya'ni xatarli narsa. Surat chizuvchilarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam la'natlagan. Ya'ni surat chizuvchilarga, musavvirlarga Alloh taolo qiyomat kuni aytar ekanki, ahyu ma xalaqtum. Ya'ni sizlar yaratgan narsani tiriltiringlar deb turib azoblaniladi. Jon ber bunga, sen ruh bergin deb azoblaniladi. Man yazhabu yakhluquka khalqi. Alloh taolo aytar ekanki, kimni yaratganda yaratmoqchi bo'ladi? Ya'ni surat chizuvchilar haqida bu. Ya'ni qo'li bilan surat chizishlik mana bu narsa juda shariatda bu la'natlangan katta gunoh kabiralardan bu. La'nat keldimi bilingki, bu gunoh kabiralardan. Endi o'sha chizilgan suratlarni ustiga kiyib yurishlik, ya'ni o'ziga yarasha buni ham bir nasibasi bor o'shandan. O'sha uchun ham musulmon kishi bu narsalardan chetlanishligi kerak. Allohu a'lam.